Mirziyoyev Amerika bilan qaysi tilda gaplashadi? Ayni shu mazmundagi savol kuni kecha poytaxt Toshkentda yangragan. Hatto O'zbekiston Milliy axborot agentligi sarlavhasiga chiqqan. Bunaqasi mamlakat mustaqilligi tarixida kuzatilmagan. Aynan AQSh elchisi bilan uchrashuv chog'ida nega aynan bu savolning kun tartibiga chiqqani sababi hozircha ma'lum emas. Ammo Mirziyoyevning Amerika bilan qaysi tilda so'zlashish savoli va bunga oid xabar boshqa tomondan xalqaro press-klubning o'zbek tili muammolariga bag'ishlangan poytaxt Toshkentdagi navbatdagi sessiyasidan 2 kun o'tib bo'y ko'rsatgan. Sen o'ylab ko'r. Mana sizga, mayli sizga bitta narsani aytaman, balki bu qattiq botar, qattiq gap bo'lar bu. Birlashgan Millatlar tashkilotida mana kecha Facebookda ham chiqdi, Qozog'iston prezidenti o'zbekcha o'zini tilidan nutq qildi. Turkiya prezidenti o'zini tilidan nutq qildi. Nimaga bizning prezidentimiz o'zbek tilidan nutq qilmaydi? Kechirasiz. Rus tilidan nutq qilganini ko'pincha ko'ramiz. Bir misol. Men ko'rganimni aytayapman. Avvalan masalan Islom Karimovni rus tilidan nutq qilganini ko'rganmiz o'sha tashkilotda. Sessiya ortidan u haqdagi taassurotlar bilan o'zining Facebook sahifasida bo'lishgan jurnalist Abduqodir Mo'minovning yozishicha, xuddi o'sha kuni haqiqatdan ham demokratiya kirib kelayotganini biroz his etgan. Unga ham so'z tegib, o'z fikrlarini asos va taqqoslash bilan bildirishga imkonli bo'lgan. Mana hozir shu farmonda ketgan hozir xalqaro so'zlashuv. Kecha parchada jurnalistdan keyin so'z olgan mas'ullardan birining o'tgan 3 yil ichida o'zbek tilining mavqei qanchalik kuchayib borayotgani tafsilotlariga to'xtalarkan, prezident Shavkat Mirziyoyevning yaqinda Yaponiyaga qilgan tashrifi chog'ida muzokaralarni davlat tili o'zbek tilida olib borganligini alohida ta'kidlab o'tganini ko'rish mumkin bo'ladi. Hayasizlarni bilmadim-u, ammo men shu bugun haqiqatan ham demokratiya kirib kelayotganini biroz his etdim. Chunki davlat rahbarini bu usulda tanqid qilganimda ham press-klub dasturi davom etdi. Eferdan olib tashlanmadi. Buni esa men jiddiy signal deb bildim. Demokratiya sari boshlangan qadam deya inshaalloh deya o'z postiga yakun yasagan Abduqodir Mo'minov. So'z va matbuot erkinligi esa aynan yangi O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev birlamchilardan bo'lib isloh etish harakatida bo'lgan sohalardan biri ekani ko'riladi. Yangi O'zbekiston prezidentining qaysi tilda ish yuritish bilan bog'liq bo'y ko'rsatgan so'nggi va mahalliy kuzatuvchilar ta'birida kutilmagan voqealar rivojiga hozircha prezident matbuot xizmatining rasmiy munosabati ko'zga tashlanmaydi. Xuddi shu manzarada rasman davlat tiliga e'tirof etilishdan 30 yil o'tib ham o'zbek tilining bugungi ahvoli kiberfazoda soha mutaxassislari qolib, hatto eng oddiy o'zbekistonliklarni ham o'ylantirayotgan, qayg'uga solayotgan va tashvishlantirayotgan muammolardan biri ekani ko'riladi. Shunday qilib, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev AQSh bilan muzokaralarni qaysi tilda olib boradi? Men AQSh rasmiylarining prezident Shavkat Mirziyoyev va tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov bilan o'tgan yopiq uchrashuvlar borasida ma'lumot bera olmayman. Ammo mening fikrimcha prezident Shavkat Mirziyoyev Amerika delegatsiyasi bilan o'tgan uchrashuvlarida davlat tilida so'zlaydi. Men aynan qaysidir uchrashuv haqida emas, umumiy olganda shunday ekanligini ta'kidlamoqchiman. Shuningdek, prezident boshqa davlat rasmiylari bilan o'tadigan uchrashuvlarda qaysi tilda so'zlashi haqida ma'lumotga ega emasman.